Sizdachi? Ikkitami sizda? Ha, ikkita. Nima qilibdi? Birinchisiga Redmi 14, ikkinchisiga Mi 9. Ikkitami sizda? Ha, ikkita. Aytdim-ku, ikkita. Birinchisiga Vivo 28 bo'lsa, ikkinchisiga qimmatbaho styler hadya. Sizda ikkitami? To'xtang, to'xtang, siz qanaqa tushunyapsiz? Mening qiz farzandlarim ikkita, alhamdulillah. Texnomartning barcha do'konlari onalarimiz, opa singillarimiz bayramlari munosabati bilan 10 martga qadar mahsulotlarning juda ham ko'piga 50% gacha chegirma va ba'zi birlariga bittasini xarid qilsangiz, ikkinchisini hadya qiladi. Masalan, zamonaviy Xiaomi feni 330 ming turadi. Ikkinchisini ham xarid qilsangiz, sizga bor yo'g'i 499 ming so'mga to'g'ri keladi. Texnomartning barcha filiallarida bor yo'g'i bittagina pasport yordamida istalgan texnikangizni muddatli to'lovga xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Texnomart barcha opa singil onaxonlarimizni xalqaro 8 mart bayrami bilan tabriklaydi.